Bir dona qo'yimiz bonus. Mana shu to'rtta partiyadan chiqqan bo'lsa, xohlagan. Xohlaganlarni, aka, shunda qo'lni ko'tarib beriladi. Ha, Xohlagan bittasi bonus. Gap. Aka, bizda O'zbekiston bo'ylab Доставка si. Доставка si. Ha, U kelishilgan narxda bir dona olsa ham O'zbekiston bo'ylab, aka. Gap yo'q. Kanalga obuna bo'ling, like tugmachasini bosing hamda hammasi degan tugmachasini bosib qo'ying. Biz chiqarayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari, Ozodbek Uz kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video съёмка mizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha har doimgidek оптом chilar arzonchilik qilgan qishloq Saro qishlog'ida, akalar, mana shunaqa qo'chqorlarni zo'rlarini olib kelib, o'tgan safargi video съёмка mizda, akalar, narx-navolarni ham yordilar, aktivni ham yorib yubordilar. Bugungi kunda ham, akalar, mana shunaqa qo'chqorlarni zo'rini olib kelibdilar. Assalomu alaykum, Ozodbek Onajon, aka. qalaysiz? Qadamlaringga hasonat, aka. Rahmat. O'tgan safar aktiv yorib yuborishdi. Gap yo'q. Ilhomlanib, aka, bitta yangilik qilamiz. U yangilikni video oxirida aytamiz, aka. Oxirigacha ko'rishsin. Videoda oxirigacha ko'rsa aytamiz. Gap yo'q. Mana qo'ylarni sarasini chiqardik 10 bosh. Demak, Bitta obunachingizni o'ziga, aka. O'ziga. Bugunga O'ziga. nechi partiya chiqadi endi? Aka, bugunga 4 partiya chiqadi. 4 partiya. Gap. Nimaga 10 tadan bo'lib qo'ydik? Ha. O'tgan safar 10 ta 12 ta средний olishar ekanda bitta obunachingiz. Bo'lmasamchi. To'g'ri. O'shaning uchun bitta ikkita olganga ham berilaveradi. O'sha bitta obunachingizni qo'y, aka. Qo'ylar. Joningiz omon bo'lsin. Demak, 10 bosh chiqib keldi, hammasi qo'chqor bo'ladi. Qo'chqor, aka. Pichma sovliqlari Yo'q, yo'q. pichma axtalari yo'q, aka. Gap yo'q. Bularda sog'lik salomatliklar joyidami, aka? Aka, sog'lik salomatliklar joyida. Aha. Bular juma kuni kelgan qo'ylar. Garantiyasini Garantiyasini yemoq ichmoqni qilib, лечения sini ham tayyor qilib qo'ydik, aka. Mashalloh. Gap yo'q. Лечения larni ham qilib Лечения lar qilib qo'yilgan. qo'yildi. Burni oqqan, soqqan, yo'tal Yo'q. yo'tallari yo'q, Yo'q. akalar. Mana kalla boshlariga ham e'tibor berasizlar. Bir hafta yemoq ichmoqqa garantiya beriladi. Aha. Jon Allohga tavakkal, aka. Qaytib berilaveradi. Joni Allohniki. Jon Allohniki, aka. Joni Allohniki. Haqiqatan, qadrli obunachilarimiz, joni Allohniki. Ko'rib turibsizlar, akalar, qo'ylarning holati yaxshi. Dumbarazli izlari, akalar, xudo xohlasa, gavda boshlari holati zo'r. Inshaalloh olib maza qilib boqadigan variantlar. Badan boshi ham o'zi niq holatda turishibdi, aka. Bularni bo'yini nechiga beramiz, aka? Aka, bunda 85 ham bor. 75 plyusdan tanlab olishaveradi, aka. 75 plyusga. Ha, plyusga u misol uchun 82, 80 emas. Ha. 75 plyus, ag'i bonus, aka. Quloqlari ham butun ekan. Mana. Quloqlari butun, qurbonlikka tayyor bo'ladigan qo'ylar. Mana, akalar, quloqlariga ham e'tibor beringlar. Quloqlari ham butun, qurbonlikka mana shularga Bo'ydoqni zo'r bo'y bo'ladi. qiladigan qo'chqorlar, aka. E, joningiz omon bo'lsin. Xudo xohlasa, buni, uka, endi yetkazib berish qaygacha bo'ladi? Aka, Hov. asli O'zbekiston bo'ylab Hop. o'tgan safar partiyadan Samarqandgacha sotdim ikki donani ham. Telefon qilgan odamni manziliga qarab локация tashlab aniq berilaveradi. Muammosi yo'q. Yetkazib berishni o'ylashmasin. Gap yo'q. Bomba narxda bo'ladi, aka. Joningiz omon bo'lsin. Yetkazib berishdan, akalar, muammo yo'q. Xotirjam telefon qilasiz, yetkazib olib borib beriladi. Buni narxini nechi pul qo'yamiz endi, uka? Aka, Hov. o'tgan safar qo'ylardan kuchli. Yoz ancha kuchli ekan. Kuchli bu. O'tgan safar 48 dan qo'yuvdimmi? Hop. Bu safar nechi qo'yamiz endi? Kuchli ekan deb baland qo'yib ko'tarib olmaymiz baribir. Aka, 52, 53 lar yo'q narx. Keling, qo'lni bering. Nechi pul? Aka, 5 million so'mdan qo'yaman bu safar. Kami bilan. Aka, o'zi kami ichida. Yo'q, zo'r aytdingiz. Kami bilan ayting endi. Aka, har doim mana o'tgan safargidan ilhomlanib, mardga mardlik qiladigan insonman. Gap yo'q. 49 dan bir joyga olganga bor baraka. Joningiz omon bo'lsin. Olganga ham, sotganga ham Alloh akalar, taolo Alloh barakasini bersin. Haqiqatan qo'ylarning holatini ko'rib turibsiz, akalar. Puliga arziydigan. Keling, uka, bo'lsa bo'lsin, obunachilarimga bo'lsin. O'tgan safar narxda qo'yib yuboramiz buni ham. Aka, u safar o'tgan Bonus bo'lib safargidan qoladi. Aka, videoni Yo'q. oxiri ko'rib tursa, yangilikni sensatsiyasini qilaman. Bo'ldi, 48 dan. Bor Joningiz baraka. omon bo'lsin. Bugun ham bonuslar bormi? Aka, bonus emas, bu bekorga qo'y bor. Tekinga. Tekinga qo'y bor, aka. E, gap yo'q. Demak, akalar, xudo xohlasa, videomizni oxirigacha kuzatib boringlar. Zo'rlaridan, tekingalaridan, bonuslardan ham chiqishda davom etaveradi, akalar. Demak, keyingi partiyamizga beramiz. Obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, mana keyingi partiyamizga ham sekin navbatni berib oldik. Bularda ham ma'lumotlarni ukamiz o'zlaridan eshitib boraveramiz. Bular ham 10 boshmi, uka? 10 bosh, aka. Ye, 11, gap yo'q. 12 yo'q, u bular 10 oylik, 11 oylik qo'chqorlarni Ha, bular zo'rlari, 11 aka. oyligi. Xudo xohlasa. Mana, Dumba ko'rib boshlar turibsizlar, deyapti, aka. Narx navosi ham o'zi ham o'zgacha. Gap yo'q. Buni bo'ylari nechi? Aka, buni 70 plyus olishaveradi. 70 Asli plyus. Ko'zi ham ko'r ham aniq qiladi, aka. 75 ligi aniq, Ha. 70 plyus. Bo'yidan muammo yo'q. Bo'yidan muammosi yo'q. Gap yo'q. Biz material sotmayapmiz, akalar. Xudo xohlasa, bo'yidan muammo yo'q. Xotirjam yetkazib olib borib berish xizmatlari qaygacha bo'ladi bularniki? Aka, O'zbekiston bo'ylab bizda. O'zbekiston bo'ylab. U Samarqand, Haligi deyilmaydi u. Ha, U O'zbekiston bo'ylab. Yetkazib beramiz. Ha. Joningiz omon bo'lsin. O'zbekiston bo'ylab, akalar, доставка xizmatlari mavjud. Xotirjam telefon qilasiz, ishlaring bitadi. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Bularni, uka, yemoq ichmoqlarga bularga ham bir hafta Aka, garantiyasi bor. Bir hafta garantiyasi bor yemoq ichmog'i. Jon Allohniki, aka. Jon Allohga, to'g'ri aytasiz. Bularni ham лечение qilib tayyor qilib qo'yildi. Sotuvga tayyor, aka. Narxi nechi pul buni? Aka, Oh, bo'ladigan qilib aytaman. 47 dan beraman, aka, buni. Jon Joningiz omon bo'lsin. Zo'r narx bo'lyapti, xudo xohlasa, uka. Endi bitta gapim bor-da, uka. Ha, 47 dan 4 700 000 so'mdan, xudo xohlasa, yaxshi, chiroyli narx bo'lyapti. Lekin, uka, degan joyi bor. Xayri sunnati bo'lishi kerak. Xayri sunnat bor, lekin demay qo'yavering. Aka, bular narxi o'ta go'zal. Yo, zo'r. Aka, narxi Lekin o'zgacha baribir bo'lyapti. Bo'lishi kerak-da bu narsa. Aka, Aka, buni- kesib qo'ymasin, Yo, magazin bo'lmasin. yo, magazin narxi emas. Lekin mana shuni birinchi partiya qo'shib yuborsam ham bo'laverardi. Ha, Bunaqaligisi yo'q-da. gap yo'q. Xudo xohlasa, yemoq 47 dan o'ta chiroyli narx belgilab berdim, aka. Obunachilaringizni o'zi uchun, aka. Gap yo'q. Joningiz omon bo'lsin. Qadrli obunachilarimiz, 47 dan 4 700 000 so'mdan xayri sunnati bo'ladi. Xonadoningizgacha yetkazib olib borib beriladi. Bo'ybastlarni ham o'zlaring ko'rib turibsizlar, akalar. Xudo xohlasa, 75 70 plyusga berib olyapti. Nima savol javoblaring bo'ladigan bo'lsa, akalar, ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Akalar, savdo sunnat. Telefon qiling, savdolashing. Inshaalloh chiroyli holatda ko'nglingizdagidek narxlarni qilib berishadi. Aka, Hov, YouTube'ga yangilik bor dedimmi? Hop. Mana shu ikkinchi partiyada aytib qo'ya qolay. Aytingchi bo'lmasa. Mana shu videoyimiz 10 mingta layk yig'sa, kommentariya yaxshi yozgan odamga bitta qo'yni bonus qilib tarqataman. Tekinga. Tekinga. Mabodo, uka, qo'y boqqani sharoitim yo'q desa, men mana shu uzoq bo'ladigan bo'lsa, karta nomer tashlab bersa, necha pulni qo'ydi, shuni tanlashadi. O'shani kartasiga pulni tashlab beraman, aka. Demak, 6 millionlik qo'y tanlasa ham 6 million tashlab beraman. Gap 3 millionlik qo'y tashlasa, ularni insofiga havola, aka. Ha. U misol Zo'ridan bizda tanlashadi. Zo'rini Baribir zo'ridan tanlaydi hammaga hamma yaxshisini kishi odam. Loyiq insonlar ekan. Aksiyada bomba qilishdi. Otalariga rahmat. O'shanda motivatsiya olib, bu qo'yni qilyapti, xolos. Gap yo'q, gap yo'q. Haqiqatdan, akalar, Bu juda zo'r mana shu paytgacha hech kim bunaqa qilmagan bo'lsa kerak, aka. bo'ldi. Ha. Bu bundan buyog'i, aka. Biz qo'ygan videolar 10 mingtadan oshiqcha layk yig'sa, har safar Har safar bitta har safar qo'yda bittadan tekinga. xayr qilaveraman, aka. Gap. Darga keng. Darga keng. Joningiz omon bo'lsin. Qadrli obunachilarimiz, agar yana tushuntirib o'tib ketamiz. Mana shu qo'yayotgan videomiz 10 mingta layk bo'ladigan bo'lsa, akalar, siz uchun mana shu kommentariyadan aniqlaniladi g'olibni. Kommentariyadan kim eng ko'p, misol uchun, kommentariyada ham layk bosiladi, bilasizlar. Ko'p layk to'plagan hamda chiroyli, ma'noli gaplar bilan chiroyli holatda yozgan insonlarning orasidan bittasini tanlaymiz, akalar. Mana shularga mana shu qo'ylardan yoki istalgan mana shu joydagi qo'radagi qo'ylarni bittasini tanlashadi. O'sha qo'yni o'zini jo'natamiz. Yoki, akalar, yo'q, sharoitim yo'q deydigan bo'lsa, pulini karta raqamlari orqali tashlab beriladi, akalar. Real Bundan buyog'iga, aka, Hop, qo'y sotib olish uchun pul to'plashmaydi, aka. Gap yo'q. Pul to'plashmaydi. Tekinga olish. Tekinga olishaveradi. Gap. Maqsad bir-birimizni qo'llab поддержка. Поддержка. Maqsad поддержка. To'g'ri aytasiz. Demak, qadrli obunachilarimiz, video syomkalarimizni kuzatib boringlar. Tekinga mana sizlarga bonus variantlari. Aloqaga chiqaverasizlar. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, mana 3-partiya qo'ylarimizni ham sizlarga ko'rsatib, namoyish qilishda biz davom etaveramiz, akalar. Holatini ko'rib turibsiz. Bularning ham ma'lumotini Oxunjon ukamiz o'zlaridan eshitib olaveramiz. Soniga nechta chiqdi bular? Ozodbek aka, soni 15 bosh. 15 bosh. Bular hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, aka, pichmaqtasi yo'q. Gap yo'q. Aka, Hov, bularni bo'yi 70 dan 80 gacha. 70 dan 80 gacha. Ha. Bularni bo'yi 70 dan 80 gacha. Bu 3-partiya qo'yishdan maqsad buni, Ozodbek aka, bular yemga variant, yemga boqadigan variantlardan 70 dan 80 gacha. 70 dan. Mana ular 70 chiqadi deysiz. Ha, bular 70 chiqadi, aka, behijomat. 70 dan 80 gacha, demak, har xil assorti variantlari bor Assorti ekan. variantlari bor. Qaranglar. Sog'lik, salomatlik zo'r, garantiyasini berasiz. Sog'lik, salomatlik, aka, sinovdan o'tgan. Yana лечение qilingan bular. Gap. Bular hammasi лечение qilinadi, keyin tarqatiladi. Gap yo'q. O'z egalariga topshiriladi, aka. Bularda, uka, endi yetkazib berish Samarqandgacha bo'ladi. Aka, O'zbekiston bo'ylab. Aka, bizda O'zbekiston bo'ylab Доставка si. Доставка si. U kelishilgan narxda bir dona olsa ham O'zbekiston bo'ylab, aka. Gap yo'q. U 5 ta, 4 ta, 10 ta olish shart emas. Gap yo'q. O'zbekiston Bir dona bo'ylab. olsa ham. Haqiqatdan. Buni endi, uka, narxini nechi pul qo'yamiz? Aka, har doim ikkovimiz kelishib aloqa qilyapmiz. Bu safar o'zingiz narxni belgilaysiz. Men aralashmayman. Yo'q. Realni ko'nglingizdagi narx, uka. Men arzon aytib qo'yishim mumkin yo boshqa bo'lib qolishi mumkin. Obunachilarning oldida g'alati bo'lib qolishi mumkin. Aka, To'g'risi. 4,5 million so'mdan bor, aka. 4,5 million so'mdan. Ha. Xayri sunnati bo'ladi. Xayr sunnati gaplashiladi, aka. Joningiz omon bo'lsin. Telefon qilsa, o'zlariga o'tib berasiz bir nima. O'zlariga o'tib berasiz. O'zlariga o'tib beriladi. Bir dona olsa ham O'zbekiston bo'ylab kelishilgan narxda. Gap yo'q. Qadrli obunachilarimiz, sirraz aloqaga chiqasiz, ishni bitirasiz, akalar. Qo'ylarni holatini ko'rib turibsiz. Telefon qiling, alohida alohida video съёмка qilib sizlarga yoritib berilaveradi. Demak, keyingi partiyalarimizni sekin navbatda beraveramiz. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, keyingi partiyamizga to'qli qo'chqorlar, 6-7 oylik qo'chqorlardan xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beraman deyishyapti. Biz sekin video съёмка mizni kuzatib boraveramiz. Buni Aka, Oh. men Instagram, YouTube'da endi bundan bu sohaga kirganligim uchun kuzatyapman-da. Xo'p. Yozyovon bozorida bu yilgi sezonda barra qo'zilar 3,5 million so'mdan chiqibdi. Bu bozorda Boshlanishi. Arzon bo'ladi. Bu boshlanishni o'zi. Men to'qli qo'chqorlarni, aka, salkam barrani narxida qo'yib beraman. Gap yo'q. Bularda, uka, endi xudo xohlasa yosh oyliklarini aytdik, to'qli qo'chqor 6 oy, 7 oylik atrofidagi, o'zi bashalar ham eski betga o'tyapti mana. Bularda xudo xohlasa bo'ylarini nechiga beramiz? Aka, Yo'q. 65 плюс. Mana bir dona pichmasi bor, aka. Ha, bu 75 ham bor, aka, bu. Mana shu pichmasi 70. Ammo Ha, 70. Bu go'shtga Mana. Haqiqatan boqing, mana pichma ekan, akalar. Yo'q ekan toshi. Buni xudo xohlasa 70 nechiga berdik bo'yini? 65 плюс, aka. Voy, 70 mashalloh. Bonus. 70 bonus, Bonus, aka. 65 плюс ga beraveramiz. Aka, mana dumbalarini ko'ring. Zo'r yuribdi. Ha, yo'q, zo'r yurishini qo'yavering. Xamir bizda qishloq sharoitida xamir qariladida, xamir qaziydigan tog'orada bitta dumbada chiqadi-da. Gap Bir yo'q, tog'ora. Bir tog'ora. Gap yo'q. Xudo xohlasa, uka, buni endi narxini gaplashaylik. Narxi muhim hammasi. Aka, Hop. men dangalchi odamman, dangal gapiraman. Bir dona narx, aka. 4 million so'mdan bir joyga olganga. Bor, aka. Joningiz omon bo'lsin. Aka, mana shu olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Mana shu videoyimiz 10 mingta layk yig'sa, aka, mana shuni yaxshilab eslab olsin. 10 mingta layk yig'sa, bir dona qo'yimiz bonus. Mana shu to'rtta partiyadan chiqqan bo'lsa, xohlagan Xohlaganlarni, aka, shuni qo'lni ko'tarib beriladi. Xohlagan bittasi bonus. Gap yo'q. Ana shunday. Qadrli obunachilarimiz, telefon qilaverasizlar. Qo'y Aktiv boqqan, yoramiz. aka, sharoitlar bo'lmasa, karta nomer tashlab qo'yishsa, mana Pulni ham tashlab beraverasiz. Ochiq realni chiqaramiz, aka, bittasi tashlab berdik, unaqasi yo'q. Mana shu YouTube kanalingizda uni ham jo'nayotganligini, misol uchun, yozib, ko'rsatib beramiz, aka. Gap yo'q. Ana shunday ko'rsatib realni olib borilaveradi. Akalar, telefon qilaverasizlar, demak, bonusli variantlarimiz bitta qo'y tekinimiz. Akalar, aksiyamiz davom etadi. Aloqaga chiqqan odamni ishini bitiramiz. Demak, video съёмка mizni mana shu yerda yakunlasak ham bo'laveradi. Sizlar bilan keyingi съёмка larda yana ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilib, layk tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar. Aksiya video olamiz, akalar. Qo'y sohibi siz bo'lishingiz mumkin.